toshkentdagi kafeda ayol erkakni o'ldirib qo'ydi toshkentdagi kafelardan birida ishlovchi xodimlar o'rtasida janjal chiqdi unda 26 yoshli ayol o'zi bilan ishlaydigan erkakni pichoqladi oqibatda erkak olgan tan jarohatlari sabab vafot etgan bu haqda ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar bermoqda voqea joriy yilning 4 sentyabr kuni soat tungi o'n ikkiyu o'ttizlarda yashnobod tumani tor ariq ko'chasida joylashgan umumiy ovqatlanish joyida sodir bo'lgan mazkur oilaviy oshxonada ishlovchi yigirma olti yoshli manbada simlari qisqartirib ko'rsatilgan kg ayol hamkasbi yigirma sakkiz yashar mc erkak bilan o'zaro janjallashib qolgan o'sha vaqtda mc mast holatda bo'lgan kelishmovchilik ortidan ayol oshxona pichog'i bilan ms ning qorin qismiga bir marotaba zarba berib tan jarohati yetkazgan oqibatda MC olgan tan jarohati bilan shifoxonaga olib ketilayotgan vaqtda vafot etgan sud tibbiy ekspertiza xulosasida msda qorin o'ng old devorini teshib kirib jigarni shikastlagan sanchib kesilgan jarohati ichki va tashqi qon ketish kabi jarohatlar aniqlanganligi va ushbu jarohatlar og'irlik darajasiga ko'ra hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohatlari sifatida baholanishi ko'rsatilgan mazkur holat yuzasidan toshkent shahar yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan kg ga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib kg protsessual tartibda ushlangan